Assalomu alaykum barchaga. Demak, sizlar bilan patologiya fanini o'rganishda davom etamiz. Eslatib o'taman, patologiya fanini umumiy patologiya qismi, ya'ni umumiy patologiya bo'limini aynan yallig'lanish deb atalgan juda ham muhim bir qismini gaplashyapmiz. O'tgan 2 video darslikda, demak, yallig'lanishda asosiy tamoyillardan immun tizimga xos bo'lgan qismlarni gaplashib chiqdik. Ya'ni aynan immunologiyani mana shu yallig'lanishdagi eng ko'p kerak bo'ladigan va umumiy patologiyada eng ko'p qo'llaniladigan, ishlatadigan ma'lumotlarimizni bir qaytadan ko'rib chiqdik. Endi bugungi video darsligimizda aynan yallig'lanishni o'ziga, demak, ko'proq urg'u beramiz. Demak, bugungi mavzuyimiz yallig'lanishning belgilari, bundan tashqari isitma haqida bo'ladi. Demak, yallig'lanishning belgilari 5 ta o'zini belgisi bor. Demak, yallig'lanishda mana shu 5 xil belgi xos. Bu cardinal signs of inflammation deyiladi. Demak, bulardan birinchisi qizarish yoki buni rubor deb nomlasak ham bo'ladi. Ikkinchisi shish yoki bu tumor deb nomlasak bo'ladi. Harorat ko'tarilishiga kalor, og'riqqa dalor va funksiya buzilishiga funksiya leza deyiladi. Ya'ni rubor, tumor, kalor, dalor, funksiya leza. Mana shu 5 ta belgi yallig'lanishda, demak, asosiy belgilar hisoblanadi. Ushbu rasmda, demak, podagra kasalligi berilgan. Ya'ni uratlarni to'planishi, uratning o'sha monosodium, ya'ni natriyli tuzlarini yig'ilishi natijasida o'sha oyoqni bosh barmoqda mana shunday yallig'lanish jarayonlariga olib keladigan kasallik hisoblanadi. Demak, ushbu bo'g'imda biz nimalarni ko'ramiz? Qizarishni ko'ryapmiz, shishni ko'ryapmiz. Va mana shu joyni agar ushlab ko'radigan bo'lsak, qo'limiz bilan narigi ikkinchi oyoq bilan solishtirib ko'ra, umuman boshqa barmoqlardagi holatlar bilan solishtirib ko'radigan bo'lsak, harorat yuqori bo'ladi. Ya'ni o'sha lokal isitma hosil bo'ladi. Ya'ni lokal harorat ko'tarilishi. Va bu joyda tabiiyki og'riq kuzatiladi, chunki urat tuzlari o'sha joydagi, demak, og'riq retseptorlarni qitiqlaydi. Va funksiya buzilishi aynan mana shu oyoqni bosishda qiynaladi odam. Mana shu barmoqni shu bo'g'imidan bu kuchda qiynaladi. Og'riq tufayli. Shuning uchun funksiya leza, ya'ni ushbu qismni funksiyasi buzilishi ham, demak, kuzatiladi ushbu holatda. Bularning har biri haqida hali mavzu mobaynida to'liq gaplashamiz. Qizarish qanaqa kelib chiqadi, shish qanaqa qilib kelib chiqadi, harorat ko'tarilishi qanaqa qilib kelib chiqadi, barchasini. Demak, yallig'lanish o'chog'idagi qon tomir reaksiyalari qanday bo'ladi? Demak, bularni ko'rib chiqamiz. Dastlab qisqa muddatli tomir spazmi yuzaga keladi, ya'ni juda qisqa muddat, demak, tomirlar siqiladi. Lekin keyinchalik arterial to'laqonlik, keyin aralash to'laqonlik, keyin venus to'laqonlik va oxirida stat yuzaga keladi. Demak, organga arteriya keladi, ichkarida kapillyarlar bo'ladi va vena olib chiqib ketadi qonni. Dastlab o'sha yallig'lanish sohasida qon tomirlari spazmi, ya'ni torayish kuzatiladi. Keyin arterial to'laqonlik, demak, o'zgarishlarni buraga ifodalaymiz. Arteriyani olib ketuvchi qon tomirlar, demak, kengayadi. Unda qon ko'payadi degani. Keyin esa aralash ham arteriyani o'zida, ham venada. Chunki ko'p qon kelavergandan keyin ko'p qon chiqib ketishi kerak bo'ladi, keyin venada ham bo'ladi. Keyin sekin astalik bilan arterial to'laqonlik yo'qoladi va faqatgina venus to'laqonligi yuzaga keladi. Venus to'laqonlik degani kelayotgan qon kam, ketayotgan qon ko'p va shundan keyin staz yuzaga keladi, ya'ni qon oqimini sekinlashib to'xtashi va mana shu bosqichda bizda kuzatiladi o'sha eksudatsiya bo'lishi, ya'ni qon tomirining ichidagi suyuqligini o'sha yallig'lanish sohasiga eksudatsiya bo'lib chiqishi yuzaga keladi. Demak, qon tomir reaksiyalarini ko'ramiz. Dastlab arteriyolar vazodilatatsiya bo'ladi. Bunda o'sha qon oqimini, organga kelayotgan qon oqimini ortishi va organda qon ko'payganidan keyin qon tomir o'tkazuvchanligini ortish yuzaga keladi va bu postkapillyar venulalarda yuzaga keladi. Demak, ko'rishimiz mumkin venulani. Aynan mana shu venulalarda qon tomir o'tkazuvchanligini ortish yuzaga keladi va mana shu qon tomir o'tkazuvchanligini ortishi natijasida o'sha joydagi qizarish, harorat ko'tarilishi, shish kabi holatlar kelib chiqadi.
Demek korup çıkarmız vazodilatasyonu. Vazodilatasyon nöme tasarlı kep çıkardı. Demek bunda histamin, bu semiz hücreler, bazofiller ve trombositler tomonu işlep çıkarlar. İkinci demek mediator prostaglandinler. Bu semiz hücreler ve leukositler tomonu işlep çıkarlar. Üçüncü mediator bu bradikinin. Bu demek semiz hücreler ya ki mast cells deyiladi. Semiz hücreler tomonu işlep çıkarlar. Ve törtüncü omil bu azot oksidi. Mana shu sanab o'tgan 4 ta mediatorimiz vazodilatatsiyaga sabab bo'lyapti. Prostaglandinlarning hosil bo'lishini gaplashgandik. Hujayra membranasidagi lipidlar fosfolipaz A2 yordamida arahidon kislotasini hosil qiladi. Va arahidon kislotasi lipoksigenaza va siklooksigenaza yo'llari orqali o'zining metabolitlarini hosil qiladi. Ya'ni lipoksigenazada leukotrienlar, siklooksigenazada prostaglandinlar va tromboksanlarni hosil qilib beradi. Aynan o'sha histamin, prostaglandin, bradikinin ve azot oksid neticesinde vazodilatasiya yüzeye geldi. Qon tomir o'tkazuv uchanligini ortishi. Demek bunda leukotrien C-tor, D-tor ve E-torlar bundan tashqari histamin, bradikinin ve serotonin kabi mediatorlar ishtirok etadi. Bunda nima bo'ladi? Bunda endotelial hujayralarning kontraksiyasi yoki shikastlanish sabab bo'lishi mumkin. Demek qon tomir unda endoteliy hujayralar bor. Agarda mana shu joy shikastlanadigan bo'lsa, bu joy tabiiyki ochilib qoladi. Natijada uni hujayralarning qon tomir ichidagi, demak bu yoqda ham qon tomir ichidagi mahsulotlar bemalol tashqariga chiqib keta olishi mumkin va bunda qon tomir o'tkazuvchanligi tabiiyki ortgan bo'ladi. İkinci sebebi, demek endoteliy hujayralari shunaqa joylashgan, siz endi mediatorlar ta'sirida ular qanaqa holatga keladi? Ular qisqaradi. Ya'ni yalpayib turgan, yalpoq holatda joylashgan endoteliy hujayralari bir-biri bilan qisqarib, shunaqa oralari ochilib qoladi mana shu joyda. Va bundan tabiiyki qon oqimini o'tishi osonlashadi. Ya'ni qon tomir ichidagi mahsulotlar o'tishi osonlashadi. Bu ham sabab bo'lyapti. Qon tomir o'tkazuvchanligini ortishiga va buni yuqorida aytib o'tdik, postkapillar venulalarda yuzaga keladi. Demak, quyidagi qon tomirlarda yuzaga keladi. Nima uchun? Chunki bunda bosim kam. Demak, qon oqimi sekin, sekin bo'lganligi uchun, demak, bemalol qon tomir devoridan chiqishga ulguradi. Va effekt qanday bo'ladi? Oqsilga boy suyuqlikni, ya'ni eksudatni to'qimaga chiqishi yuzaga keladi. To'qimaga demak oqsillar ham chiqqanligi uchun oqsillar nima berar edi? Bu onkotik bosim berardi. Endi oqsilga boy bo'lgan suyuqlik to'qimaga chiqqanligi uchun to'qimada onkotik bosim ortadi. Buni natijasida qon tomir ichida bosim kamayadi. Natijada ko'plab suyuqlik to'qimaga tortiladi va to'qimada shish yuzaga keladi. Bundan tashqari immun komponentlari ham o'sha qon tomirdan chiqayotgan suyuqlik tarkibida immun komponentlari ham chiqadi va bu yallig'lanishga sababchi bo'ladi. Demak, shu joyda eksudat va transudat haqida gaplashib ketamiz. Eksudat bu suyuqlik va plus tarkibida oqsil. Transudat bunda suyuqlik bo'ladi, lekin bunda oqsil bo'lmaydi. To'g'rirog'i juda ham kam miqdorda bo'ladi. Eksudat tarkibida oqsil miqdori juda yuqori bo'ladi, shuning uchun ham eksudat qayta so'rilib ketmaydi yoki juda ham qiyin so'riladi. Lekin transudat bo'lsa, tez so'rilib ketishi mumkin. Masalan, terida hosil bo'lib qoladigan qanaqadir pufakchalar bo'lib qoladi yoki bo'g'imlar qaysidir vaqtda shishi kuzatiladi va bunda aynan transudat hosil bo'lgan bo'ladi. Transudat tarkibida oqsil ko'p bo'lmaganligi uchun suyuqlik yana qayta qon tomiriga so'rilib ketadi, chunki qon tomir ichida hali ham oqsillar saqlanib qolgan va ularda nima bor? Onkotik bosim bor. Shuning uchun ham tashqariga majburan chiqqan suyuqlikni yana qaytadan qon tomir ichiga tortib oladi. Lekin eksudat chiqqan paytda oqsil to'qimaga chiqib ketgan. Oqsil to'qimaga chiqqanligi uchun to'qimadagi onkotik bosim yuqori bo'lib ketgan va u yana suyuqlik chiqishini chiqishiga sababchi bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham uni so'rilishi qiyin yoki umuman so'rilmaydi va yallig'lanishga sababchi bo'ladi. Demak, biz yuqorida
Kas belgilerini gördük. Demek şimdi gördük. Demek kızarışının sebebini gördük. Çünkü kan o şey cagi kop akı bölgenin için kızarış bir adı. Şişleme gibi bir adı. O şey iki suda çıkanı gibi ve onge sebep oladığı mediatörlerini gördük. Yine de ağırlıklı korku çıkarmış. Demek ağırlık. Ağırlık ne demek ki çıkarttı? Nerf ahırlarının sensibilizasyası neticesi de kep çıkıyor. Mesela tokumada reseptörler bulan, ağırlık reseptörler, notsi reseptörler var. Ve tokumaga o'sha faza dilatatsiya yoki qon tomir o'tkazuvchanligini ortishi natijasida ko'plab suyuqlik chiqdi. Demak, suyuqlik chiqdi. Suyuqlik nima qiladi? O'sha to'qimani qavatlari orasida to'planadi va to'qima shishadi. Ya'ni shishga sabab bo'ladi. Shish natijasida mana shu notsi retseptorlarni ezilishiga sabab bo'ladi. Natijada bu bizga nimani beradi? Og'riqni beradi. Bundan tashqari, o'sha yallig'lanish sohasida ajralib chiqadigan ba'zi mediatorlar, masalan, bradikinin, prostaglandin E va gistamin. Asosan, demak, bradikinin bilan prostaglandin E og'riq mediatorlar ham deb nomlanadi. Demak, bir tomondan shish, bir tomondan, demak, mediatorlar birgalikda bizda og'riqqa sabab bo'lyapti. Bundan tashqari, boshqa belgisi funksionaliza, ya'ni funksiyani yo'qolishi, organ va to'qima funksiyasini yo'qolishi yoki ma'lum bir darajada buzilishiga sabab bo'ladi. Buni ham aytib o'tdim. Demak, biz 4 ta belgisini gaplashdik. Rubor, ya'ni qizarishni gaplashdik. Dolor, og'riqni gaplashdik. Tumor, ya'ni shishni gaplashdik va funksionalizani gaplashdik. Ya'ni o'sha organda to'qimani funksiyasi buzilishi. Biz kalor qoldi bizda, istima. Buni hozir quyida gaplashib chiqamiz. Undan oldin bitta narsani bilib olishlaring kerak. Yallig'lanishda systemic manifestationlari bor. To'g'riroq systemic manifestationni ma'nosini aniq keltirib bera olmadim, chunki bu nima degani o'zi yallig'lanishda ba'zi belgilar biz hozir lokal belgilarni ko'rib chiqdik. Bundan tashqari umumiy tanaga beradigan effektlari ham bor yallig'lanishda. Ya'ni belgilar deylik. Buni eslab qolinglar. Lokal hamda umumiy deylik. Lokalga boyagi 5 tani kiritsalaring bo'ladi. Rubor, kalor, dolor, tumor, funksionaliza. Umumiyga, ya'ni systemic manifestation degani butun sistemaga, polniy sistemaga ta'sir ko'rsatadi, ya'ni butun organizmga ta'sir ko'rsatadi. Bu istima, leykatsitoz va o'tkir faza oqsillarining sintezi. Ya'ni leykatsitoz faqat o'sha joyda bo'lmaydi-ku, butun qon tomirlarida bo'ladi. Yoki o'tkir faza oqsillari ham qonga chiqarilgandan keyin butun qonda aylanib yuradi. Yoki istima o'sha yallig'lanish sohasi ham to'g'ri qizib turadi. Masalan, reumatoid artritda tizzada yallig'lanish jarayoni kechayotgan bo'lsa, masalan, yirik bo'g'imda o'sha joyni ushlasak, qizib turgan bo'ladi. Boshqacha qizib issiqlikni sezasizlar. Bundan tashqari butun tana uchun ham istima beradi. Ya'ni tanani hamma joyi ham qiziydi. Shuning uchun ham istima leykatsitoz va o'tkir faza oqsillari sintezini systemic manifestationlarga kiritdik. Ya'ni umumiy belgilarga kiritdik. Endi istimaga to'xtalib o'tamiz. Harorat ko'tarilishi yoki istima bunga chuqurroq yondashamiz. Oliy ta'lim muassasalaringda buni alohida mavzu sifatida ham o'rgangansizlar, alohida leksiya sifatida. Demak, istima, ya'ni harorat ko'tarilishi lokal bo'lishi mumkin. Bu aynan yallig'lanish sohasida yoki umumiy bo'lishi mumkin. Buni biz istima deb ataymiz. Lokal harorat ko'tarilishini istima deb atamaymiz. Uni o'sha kalor deb belgi deb ataymiz. Lekin umumiy bo'lsa buni istima deb ataymiz. Istimaning o'zi nospetsifik, tipik patologik jarayon. Tipik patologik jarayonni nimaligini aytdim. Ya'ni unga olib keluvchi omilni xarakteridan ko'ra va qayerda o'sha sodir bo'lganligidan qat'iy nazar bir xil ko'rinishda va mexanizm bilan kechuvchi jarayonlarga tipik patologik jarayon deyiladi. Nospetsifik degani, ya'ni har xil kasalliklarda ham bu istima kuzatilishi mumkin. Ya'ni istimaga qarab ham bu mana shu kasal ekan deb ayta olmaymiz. Turli xil juda ham ko'plab holatlarda istima bo'lganligi uchun u nospetsifik, ya'ni hech qaysi bir kasalga xos xususiyat emas, shuning uchun ham nospetsifik tipik patologik jarayon deb ataymiz. Va bu joyda qoida
O'zi unaqa qoida yodlash tarafdori emasman, lekin bu joyda qoida kerak. Isitmani ta'rifi to'g'rirog'i. Isitma bo'lganda organizmni demak termoregulyatsiya mexanizmlari buzilmagan holatda issiqlik gomeostazini ko'tarilishiga aytiladi. Masalan, organizm uchun deylik 36.6 gradus Celsiy bo'yicha normal. Organizm bunu normal deb qabul qiladi. Isitmada hiç qanaqa termoregulyatsiya mexanizmi buzilmaydi, lekin tana uchun mana shu normal deb keltirilgan daraja o'zgarib qoladi. Masalan, 38 bo'lib qoldi. Tana bunu normal deb o'ylashni boshlaydi. Ya'ni tana isitmani tushirishga harakat qilmaydi, chunki tana sezmayapti hali unaqa patologiya bo'lgan. Shunchaki mana shu gomeostaz belgini, mana shu gomeostaz darajasi o'zgarib qolgan tana uchun. Tana 38 ni normal deb qabul qilyapti. Hozir buni ko'rib chiqamiz. Nimaga shunaqa bo'lib qolganligini. Avval gaplashamiz piragenlar haqida. Piragenlar bu isitmani isitmaga sabab bo'luvchi omillar. Va bular egzogen bo'lishi mumkin, endogen bo'lishi mumkin. Egzogen piragenlarga bakteriyalarning lipopolisaxaridlari, ya'ni bu asosan gram negatif bakteriyalarda bo'ladi, lipopolisaxaridlar. Bundan tashqari egzotoksinlar, bakteriyalarning egzotoksinlari. Viruslar ham sabab bo'lishi mumkin, ya'ni ular ham egzogen piragen. Riketsiyalar va spirxetalar ham egzogen piragenlar sirasiga kiradi. Endogen piragenlarga, ya'ni tanada ham hosil bo'ladigan piragen mediatorlarga interleykinlar, osma nekroz faktori va interferonlar kiradi. Biz interleykin 1 ni, interleykin 6 ni yoki tumor nekroz faktori, ya'ni osma nekroz faktorlarini biz ko'rdik. Yallig'lanish mediatorlarda isitma chaqirishi va interferonlar ham isitma chaqirar ekan va bular organizmning o'zida hosil bo'lganligi uchun endogen piragenlar deb nomlanyapti. Mexanizmi qanaqa bo'ladi? Piragenlar, masalan, lipopolisaxaridlar, demak, uni makrofag yutadi. Makrofag yutgandan keyin lipopolisaxaridlarni tanib, o'sha o'zida toll-like reseptor bilan o'sha bilan taniydi-da yutadi. Natijada undan yutgandan keyin interleykin 1 va osma nekroz faktorini ishlab chiqaradi. Va ushbu mediatorlar siklooksigenaza yo'lini aktivlanishiga sabab bo'ladi va aynan gipotalamusda. Siklooksigenaza yo'li, ya'ni arahidon kislotadan siklooksigenaza yo'li orqali prostaglandinlar hosil bo'lar edi. Va aynan bizga keraklisi prostaglandin E2. Prostaglandin E2 isitma hosil qilish va og'riq mediatori edi. Va aynan bu harorat gomeostaz nuqtasini ko'tarib qo'yadi yuqoriga. Ya'ni o'zi tanadagi haroratni gipotalamus boshqaradi va u belgilab qo'ygan tana uchun normal gomeostaz holati bu 36.6 yoki 36.7. Endi hammada har xil shunaqa qilib belgilab qo'ygan gipotalamus. Prostaglandin E2 shuni ko'tarib qo'yadi. Ya'ni gipotalamusdagi haroratni ko'tarib qo'yganligi uchun tana uchun normal harorat, masalan, o'sha 37.5, 38 shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Va bu keyin butun tana uchun isitma, ya'ni gipotalamus normal deb hisoblangan harorat butun tana uchun amal qiladi. Va bunda hech qanaqa gomeostaz mexanizmi buzilmagan, masalan, tana haroratini saqlash o'z termoregulyatsiyasi bor edi, issiqlikni bog'latish, issiqlikni ushlab turish kabi holatlar, ulardagi mexanizm hech qaysi buzilmagan. Shunchaki gomeostaz o'zgarib qolgan xolos. Ya'ni ko'tarilib qolgan normasi. Endi savol tug'iladi. Isitma o'zi tana uchun kerakmi, kerak emasmi? Ya'ni foydalimi yoki zararlimi? Hozir buni ko'rib chiqamiz. Demak, isitmani himoyaviy ahamiyati, ya'ni tana uchun qanaqa foydalari bor. Buni ko'ramiz. Demak, birinchi o'rinda bakteriyalarning o'sishini tormozlaydi hamda ularni antibiotiklarga rezistentligini pasaytiradi. Ya'ni ba'zi bakteriyalar antibiotiklarga chidamli bo'lib turadi, lekin harorat ko'tarilgan paytda ularni aynan o'sha rezistentligi pasayar ekan. Demak, bu biz uchun foydali. Bundan tashqari metabolizmni kuchaytiradi, ya'ni haroratda tanadagi metabolizm kuchayadi. Va natijada toksik metabolitlarning parchalanishi jadallashadi, ya'ni tana uchun zaharli bo'lgan mahsulotlar tezda parchalanib ketadi. Bundan tashqari fagositozni faollashtiradi, ya'ni neytrofillar, makrofaglarni bakteriyalarning yutish qobiliyatini kuchaytirib beradi. Va qonda himoya oqsillari miqdorini ko'paytiradi. Masalan,
komplement oqsillari va interferonlarning miqdorini orttiradi. Simpatik nerv sistemasi faolligini kuchaytiradi. Natijada yurak faoliyati ham kuchayadi va bu arterial giperemiyaga sabab bo'ladi. Ya'ni ko'proq o'sha joyga qonni olib borib, ko'proq immun jarayonlarni, o'sha immun hujayralarni olib borib, tezda yallig'lanishni bartaraf qilishga harakat qiladi. Simpatik nerv sistemasi yurakning ishini kuchaytirib berar edi. Bundan tashqari eritrositlarning kislorod tashish qobiliyatini oshiradi. Ya'ni eritrositlar uchun norma bor edi o'zi. Kislorodni adashmasam 1.34 molini biriktiradi bitta gemoglobin molekulasi. Ya'ni umuman eritrositda gemoglobinlar bo'ladi o'zi. Va gemoglobinni biriktirish qobiliyati issiqlik ta'sirida oshganligi uchun umumiy eritrositlar kislorod tashish qobiliyati oshadi deb, demak, hisoblaymiz. Bu degani organizmda ko'p kislorod bor degani, kislorodda biz tanamiz reaktiv oksigen species hosil qilib, undan bakteriyalarni o'ldirishga foydalanishi mumkin. Va depolardan qon ajralishini stimullaydi. Masalan, organizmda qon depolari bor, taloq, jigar yoki to'qimalarning o'zida va bulardan o'sha qonni chiqishiga, ya'ni sistemaga, qon oqimiga chiqishiga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari gemopoyezni stimullaydi, ya'ni qon hosil qilish jarayonini stimullab beradi. Hamda jigarning antitoksik faoliyatini oshiradi. Ya'ni toksinlarga, turli zararli moddalarga bo'lgan kurashuvchanligini oshirib beradi. Va mana shu barcha sanab o'tgan, demak, faoliyatlar natijasida istima biz uchun foydali bo'lyapti. Lekin nima uchun biz istimani tushirishga harakat qilamiz? Istimani ko'tarilib ketishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak degan savol ham tug'iladi. Hozir nima uchunligini gaplashamiz. Istima vaqtida ba'zi a'zolarda turli xil o'zgarishlar yuzaga kelar ekan va bu biz uchun birmuncha zararlarni keltirib chiqaradi. Markaziy nerv sistemasida qo'zg'alish va tormozlanishni muvozanati buziladi. Bundan tashqari bu uyqusizlik, bosh og'rig'i hamda gallyutsinatsiyalarga va alahsirashlarga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham uxlab yotgan odam agar istima qiladigan bo'lsa, alahsirab bir nimalarni gapirib har xil yomon tushlar ko'rib chiqadi. Va qon aylanish tizimi. Bunda minutlik hajm, arterial bosim va yurak qisqarchoni ortadi. Chunki aytib o'tdik, simpatik nerv sistemasining faoliyati ortib ketadi, bu yurak qisqarchonini orttiradi, arterial bosimni orttiradi. Chunki depolardan ham qonni chiqarib beryapti. Ya'ni bunda gipervolemiya bo'ldi. Bundan tashqari minutlik hajm ham ortyapti. Endokrin tizimda gipofiz, buyrak usti bezi, qalqonsimon bez faoliyati ortib ketadi. Nafas olish tizimida dastlab nafas soni kamayadi, keyinchalik ortadi, lekin yuzaki nafas bo'ladi. Ya'ni dastlab o'sha nafas olish me'yorda bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Nafas olish soni kamayadi. Vaqt o'tishi bilan sekin-sekin nafas oladi. Keyin tezlashadi-yu, lekin sayoz nafas olishni boshlaydi. Istimasi baland bo'lgan odam bilsalar, xansirab turganga o'xshaydi, ya'ni yuzaki tez-tez nafas oladi. Bu endi himoya mexanizmi, chunki tanani sovutishga harakat qiladi tez-tez nafas olish orqali. Masalan, hayvonlar ham, odamlar ham tez yugurib kelgandan keyin ichi qizib ketganligi uchun tez-tez nafas oladi va bu ham bitta himoya mexanizmi. Nafas sistemasida, hazm sistemasida sekretor faolligi susayib ketadi va ishtaha pasayadi. Shuning uchun ham o'sha kasal bo'lib istima qilayotgan odamda hech narsaga ishtahasi bo'lmaydi, hech narsa yegisi kelmaydi, hatto o'zini yoqtirgan taomlarni ham. Manfiy azot balansi yuzaga keladi. Ya'ni o'sha organizmga kirayotgan azotdan chiqayotgan azot miqdori ortib ketadi. Bundan tashqari istimani yuqori darajalarda manfiy suv balansi, ya'ni ko'p terlab ketish natijasida organizmdan ko'p suv yo'qotiladi va bu dehidratatsiyaga sabab bo'ladi. Va quyidagi jarayonlar biz oldini olishimiz uchun istimani ko'tarilib ketishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak va shuning uchun ham istimani ko'tarilib ketishini oldini olish uchun o'sha istimani tushiruvchi dorilardan foydalanar ekanmiz. Systemic manifestation, ya'ni sistemik belgilardan istimani ko'rdik. Endi ko'radiganimiz bu leukocitoz. Leukocitoz nima degani? Leukocitlarni normadan ko'ra ortishi degani. Ya'ni white blood cells'lar. O'zi normal qancha bu? Endi har xil manbalarda har xil 4600, 5000, ba'zilar 4300-3900 beriladi. O'rtacha oldik 4000 dan 11000 gacha 1 mm kub qonda. Va ba'zi bir infeksion kasalliklarda 15000 dan 20000 gacha bo'ladi va
kuchli infeksiyon holatlarida esa hatto 40 mingdan 100 minggacha 1 mm kub qonda aniqlanishi mumkin oq qon tanachalari. Va ba'zi sitokinlar, masalan, tumor nekroz faktor alfa hamda interleukin 1lar suyak komigida hujayralarning proliferatsiyasini stimullab beradi. Bundan tashqari, istima ta'sirida ham gemopoyez stimullanadi va bu o'sha bakterial infeksiyalarda neytrofiliyaga, virusli infeksiyalarda asosan limfositozga sababchi bo'ladi. Istimani, demak, foydalan gaplashganimizda gemopoyezni stimullashini ko'rib chiqdik. Va Leicester formulasi chapga siljishi degan iborani ko'p eshitganmiz. Bu nima degani? Nima o'zi Leicester formula? Leicester formula bu, mana ko'rishimiz mumkin, increasing neutrophil maturity, ya'ni neytrofillarning yetilish darajasi. Demak, boshda mana yadrosi katta, keyin demak, vaqt o'tishi bilan yetilib, mana o'sha yetuk neytrofilga keldi, ya'ni mature neutrophil. Yetilgan neytrofil. Normal holatda mana shunday bo'ladi, ya'ni mana shu formada yoki mana shu formada bo'ladi. Mana shu ikki xil formada bo'lishi mumkin. Chapga qarab yosharib boradi neytrofillar. Va ba'zi bir infeksion kasalliklarda mana shu joyga kelib qoladi. Ya'ni bu normadan ko'ra chapga siljidi. Ya'ni o'smir leykositlar qonga ajralishni boshlaydi. Nimagaki? Chunki infeksion kasallikda neytrofillar ko'p fagositozga sarflanib ketadi-da, uni o'rnini to'ldirish uchun hali to'liq yetilib ulgurmagan neytrofillarni jalb qilinadi. Lekin kuchli infeksion kasalliklarda juda yosh bo'lgan neytrofillarni ham hali umuman immunitet qobiliyatiga, fagositoz qobiliyatiga ega bo'lmagan neytrofillarni ham qonga chiqarib yuboradi. Buni xuddiki urushga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni dastlab faqat urusha oladigan ma'lum bir salohiyatga ega askarlar safarbar qilinadi. Urushda qurbonlar bo'lgandan keyin o'smir yoshdagi yigitlarni ham, hali armiyaga bormagan, harbiy tayyorgarlikdan o'tmaganlarni ham urushga jo'natishadi. Unda ham yo'qolishlar bo'lsa, keyin qo'liga qurol ola oladigan kim borki, yosh bolami u, barchani safarbar qilishadi. Xuddi shunga o'xshab, eng yosh bo'lgan neytrofillar ham ketaverishadi va bunda yana mana chapga siljidi. Shuning uchun ham infeksion kasalliklarda Leicester formulasi chapga siljishi kuzatilar ekan. Endi biz gaplashamiz o'tkir faza oqsillari haqida. Bular nima o'zi? Demak, bu plazma oqsillari hisoblanadi. Ya'ni qon plazmasida bo'ladi va jigarda sintezlanadi. Va o'tkir faza oqsillarining sintezlanishi sitokinlar tomonidan asosan interleukin 6 tomonidan stimullanar ekan. Va biz bularni ikkita guruhga bo'lamiz: pozitiv va negatif. Yoki upregulated, downregulated. Ya'ni pozitiv o'tkir faza oqsillari va negatif o'tkir faza oqsillari. Bular nimaga ko'ra pozitiv va negatif deyilgan? O'sha yallig'lanish jarayonida sintezi ortadigan oqsillar o'tkir faza oqsillari deyiladi. Yallig'lanish jarayonida sintezi kamayadigan oqsillar negatif o'tkir faza oqsillari deb ataladi. Pozitiv o'tkir faza oqsillariga nimalar kiradi? Demak, C reaktiv oqsillar. Bu opsoniy hisoblanadi, ya'ni bakteriyalar ustiga yopishib qolib, ularni, demak, fagositozini stimullab beradi. Lekin bu o'lchangani bilan nonspetsifik belgisi hisoblanadi yallig'lanish. Demak, barcha turdagi yallig'lanishda ham C reaktiv oqsillar ortaveradi. Ya'ni unga qarab biz qanaqa yallig'lanish turi kechayotganligini biz aniqlay olmaymiz. Shunchaki tanani qayerdadir yallig'lanish kechayotganligini bilamiz xolos. Ikkinchisi bu ferritin. Demak, temirni bog'laydi va microbial iron scavengingni oldini oladi. Unga berilib qo'yadi. Ya'ni bunda mikroblar ba'zi bir o'zini faoliyati uchun temirga ehtiyoj sezadi va uni ovomaslik uchun ferritin ishlab chiqarilib, temirni bog'lab qo'yadi. Keyingisi fibrinogen. Bu koagulyatsiya faktori, ya'ni fibrinogendan fibrin hosil bo'lib, u demak, qonni ivitadi va endotelitni o'zini qayta tiklashini stimullab beradi. Chunki endotelit ba'zida shikastlanadi yoki kontraksiya bo'lib qisqarib qoladi bularni gaplashib va o'zini avvalgi holatiga kelish uchun fibrinogen yordam berar ekan. Correlates with SRA bu o'sha erythrocyte sedimentation rate, buni pastda gaplashib chiqamiz. Gaptoglobin bu ekstraselyular gemoglobin bilan bog'lanadi va oksidativ shikastlanishni oldini oladi. Keyingisi bu gepsidin.
temirni so'rilishini kamaytiradi. Va ferroportin degani bu temirni o'tkazuvchi o'sha yo'laklar o'shani degradatsiya qilib demak, ferroportin degani o'sha temirni o'tkazib beradigan oqsil kanallari degani va o'shalarni degradatsiya qilish, ya'ni parchalab tashlash orqali temirni absorpsiyasini kamaytiradi. Bundan tashqari temirni o'sha makrofaglardan chiqishini ham demak, kamaytiradi. Va bu agar uzoq muddat yallig'lanish davom etadigan bo'lsa, anemia of chronic disease, ya'ni surunkali kasalliklar natijasi kelib chiqadigan anemiyaga sabab bo'ladi. Chunki temirni miqdorini organizmda kamaytiryapti bu. Temir esa bu demak eritrositlar uchun muhim bir komponent hisoblanadi. Temir kamayganligi uchun keyinchalik temir tanqisligi anemiyasi kelib chiqishi mumkin uzoq muddatli yallig'lanish kasalliklarida. Keyingisi procalcitonin. Bu demak bakterial infeksiyalarda miqdori ortadi, lekin virusli infeksiyalarda o'zgarmas ekan. Procalcitonindan keyinchalik kalsitonin hosil bo'ladi. Va serum amiloid A. Bu uzoq muddatli ortadigan bo'lsa, ikkilamchi amiloidozga sabab bo'ladi. Ikkilamchi amiloidoz boshqa bir patologik jarayon natijasida kelib chiqadigan amiloidoz hisoblanadi. Bunga bir alohida video darslarimizda amiloidoz haqida ma'lumot olasizlar. Demak, hozir gaplashganlarimiz pozitiv o'tkir faza oqsillari edi. Endi negativ o'tkir faza oqsillari haqida gaplashamiz. Demak, bularni aytib o'tdim. Yallig'lanish paytida bularning miqdori kamayar ekan. Bularga kiradi albumin. Albumin bilamiz bu qondagi asosiy transport oqsili hisoblanadi va bularning miqdori demak kamayar ekan. Keyingisi bu transferrin. Demak internalized by macrophages to sequester iron. Ya'ni asosan bu makrofaglar tomonidan yo'q qilinadi transferrin. Bu qaysiki o'sha temirni metabolizmini o'zgartirmaslik uchun, chunki makrofaglarning o'zining vazifasi temirni chiqarib yuborish edi. Shuna bular transferinni yo'q qilishga harakat qiladi. Umuman transferin miqdori kamayadi. Va transtiretin degan modda buni prealbumin deb ham atasak bo'ladi. Demak, bu ham negativ o'tkir faza oqsillari hisoblanadi. O'zi ko'p keladigani faqatgina pozitiv o'tkir faza oqsillar, chunki negativlar haqida ko'p gaplashilmaydi. Asosan demak, pozitiv o'tkir faza oqsillariga urg'u bersalaring, ya'ni ko'proq ularni eslab qolsalaring yaxshiroq bo'ladi. Yana bitta belgi haqida gaplashib ketamiz. Juda ham ko'p eshitgansizlar, eritrositlar cho'kish tezligi. Eritrositlar cho'kish tezligi haqida ECT yoki SR ingliz tilida eritrosit sedimentation yoki SOE deb eshitgansizlar, bu rus tilida. Bu qisqartmalarni berib ketdim. Laborator ko'rsatkichlari ko'rganda kimdandir eshitganda nima ekan deb yurmasliklaring uchun. Buni normal miqdorlari demak erkaklarda 0 dan 15 mm bu soatda, ayollarda esa 0 dan 20 mm bu soatda, ya'ni bu o'zi probirkada o'lchanadi. Qon bo'lgandan keyin 1 soatda necha millimetrlik, mana bu yerda o'lchamlar bo'ladi. Necha millimetrlik cho'kma tushadi. Ayollarda 1 soatda 20 mm bo'lgan cho'kma tushadi. Erkaklarda esa 15 gacha bo'lgan cho'kma tushar ekan normada 1 soatda. Buni o'zining maxsus o'lchovchi probirkasi bor. Ya'ni eritrositlar vazni og'ir bo'lganligi uchun pastga qarab cho'kan. Endi red blood cells normally remain separated via negative charge. Ya'ni normal holatda eritrositlarni eritrosit bo'ladigan bo'lsa, yuzalari manfiy zaryadlangan bo'ladi. Va boshqa eritrositda ham manfiy zaryad bo'lganligi uchun ular bir-biridan doimo itarilib turadi. Chunki bir xil zaryadliklar bir-birini itariladi, lekin qarama-qarshi zaryadlar bir-biridan tortiladi. Demak, products of inflammation, ya'ni yallig'lanish mahsulotlari, masalan, fibrinogen o'sha yopishib qoladi, chunki fibrinogenni biz aytdik, o'tkir faza oqsillarining qatoriga kiradi. Fibrinogen eritrositlar ustiga yopishib qolib, quyidagi yopishib qoladi-da, o'sha joydagi zaryadni buzadi, ya'ni uni plus qilib qo'yadi.
O'sha bir ikkinchi joyni plus qilib qo'yadi. Natijada manfiylik zaryadi kamayadi eritrositda va bir-biriga agregatsiyasi ko'payib qoladi. Ya'ni boshqa eritrositda mana shu joyda minuslik joyi bilan buni pluslik joyi qo'shilib qoladi. 2 ta 3 ta eritrositlar bir-biriga qo'shilib qoladi. Va natijada o'sha pipetta degan tyub, ya'ni biz gaplashgan o'sha probirkachasida ularni cho'kishi tezlashadi. Natijada o'sha ECT miqdori ortadi. Shuning uchun ham yallig'lanishda ECT miqdori ortadi. Ya'ni unda ko'payayotgan o'tkir fansa oqsillari eritrositlar ustini qoplab oladi va uni zaryadini buzadi. Natijada o'sha bir-biri bilan yopishib olib, eritrositlar cho'kishining ortadi. ECT bilan C-reaktiv oqsil, ya'ni bu yerda mana aytilyapti, often co-tested with C-reactive protein. Ya'ni ko'pincha birgalikda o'lchanadi ECT bilan C-reaktiv protein. Agar ikkalasi ham oshgan bo'lsa, demak, bilamiz, qayerdadir, tana qayerdadir yallig'lanish jarayoni amalga oshyapti. Deb aytamiz ekan. Endi demak, ECT'ning ortishi va ECT'ning kamayishiga sabab bo'ladigan faktorlarni ko'rib chiqamiz. Demak, ko'p anemiya holatlarida eritrositlar cho'kish tezligi ortadi. Infeksion kasalliklarda ham, demak, ko'proq yallig'lanishga bog'liq bo'lganligi uchun buni ham eritrositlar cho'kish tezligi ortyapti. Yallig'lanishda o'zida ortyapti, buni aytdik, ustiga pozitiv faza oqsillari, o'tkir faza oqsillari qoplab olinganligi natijasida. Turli o'sma kasalliklarda yoki buyrak kasalliklarida va homiladorlikda demak, eritrositlar cho'kish tezligi ortar ekan. Va o'roq suma anemiyada bu tezlik kamayadi. Polistemiyada, ya'ni o'sha shakli elementlar soni ortish holatida eritrositlar cho'kish tezligi kamayadi. Yurak yetishmovchiligi, mikrotsitoz va hipofibrinogenemiya kabi holatlarda demak, eritrositlar cho'kish tezligi kamayar ekan. Demak, shu bilan bugungi video darsligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugun asosiy sizlarga ko'rib chiqqan narsalarimiz yallig'lanishning belgilari, bundan tashqari isitma jarayonlari haqida, bundan tashqari yallig'lanishning umumiy belgilari bo'lgan leykositoz, o'tkir faza oqsillari va eritrositlar cho'kish tezligi haqida gaplashib o'tdik. Bundan keyingi videolarimizda o'tkir va surunkali yallig'lanishlar haqida gaplashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.